Alma telefonni yangi sotib oldingiz hamda koni telefondagi uchurlaringizni qaysi xil usul bilan tez suratda yetkazib bo'ldi. Hamda burunlari mana shu ikki telefonni yaqin akib zotadli qaytgandan keyin biror xil mahsulotlarni olib borsak yetkazibdi, lekin surat sal ostida. Hozir 2 soat, 3 soat deb turgan, hozir 1 soat chiqibdi, yarim bo'lgan ekan. Endi yana bir xil usul shunda tez suratdagi uchur qabullash sim orqali yetkazsak, texmi surati tez bo'ladi. Endi buni qanday qilamiz degan vaqtda biz avval telefonniki qo'ng'iroq simni chetib oldik. Chetib olgandan keyin yana burunqidek holatda normal aktivlaymiz. Telefonni tartib bo'yicha aktivlab olamiz. Mana mayani bosdik. Bu yerdan bu argüman skannerini chiqdi. Buni endi skanerlaymiz. Skanerdan keyin tartib bo'yicha bir mashg'ulotlar chiqdi. Mashg'ulot tamomlandi. Shu bo'yicha qilsanglar hamda yo'tkazishga boshlandi. Shu yoqtirgan do'stlar olib qolsa, shunday mazmun ehtiyoj bo'lib qolsa, saqlab olib, lozim bo'lganda ishlatsanglar bo'ladi.